Kutib, iynasini endir ekan, boyna karakarani yopishtirib berdi. Salanch qancha bor ekan, Abbos aka? Bu yerda ko'mlaydi. Ya kecha yevib yubordik, araqa ham ketdi. Berapsan unda. Ovoz chiqarsan. Ya chiqaryapman 8, 9. 9'da 10 necha bo'ladi? 9'dan qancha bo'ladi? Adashib ketdim-ku. 100. 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Endi buni endi sanaymiz. Endi uchib ketsa uchib ketadi. Men ishlab turaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta. Mana ikkita bilan necha bo'ladi? Bo'ldi. 9 ta 2 Hammasi. Hammasi. 180 ming, 90 ming. 90 ming. Ha, 180 ming. 180 ming pul bor ekan. Qo'shamiz 90 ga 180. Ha, mana. Общий nechi bo'lyapti? 80 ming dedingiz Mustafa. Ha, ha. 180 ga 90 qo'shasiz. 180 ni qo'shsak nechta bor ekan bu yerda? 9. 50, 9 ta. Ha. Ha, 72 deng, 76 nechtagini aytdim-da. Ha. 93 94 95 96 97 98 93 ta. 93 ta. Общий nechi pul bo'ldi endi? Boya somon nechta dedingiz mana uni? 180 ming. 180 ming pul bor ekanda. Ha. Mana u 50 ta. Ha, o 9 ta Yo, 90 ming. 9 ta bu. 90 ming. 90 ming. 180 ga 90 qo'shing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9, ta. 10. Mana buni Shu bilan 9 ta. 9 ta. 90 ming. 90 ming pul bor ekanda. Mana o'cha, ha, 3 ta, mana qo'nish. Mana 180 ga 90 qo'shing endi, Abbos aka. 180 ga ni ko'paytiramiz. 90 ga. 90 da qancha pul bor ekan? Aytingda o'zi. Qo'shingda shuni. 90 ni qo'shayapmizga endi. Matematikasiz-ku. Matematika endi. Sizdan o'rganyapti bular go'rda usta buning bari. Pul sanashni bilganda yuramiz. Ulkan narsaga ishlaydi. 180 ga 90. 180 ni 90 ni qo'shsam nima nechta sonini aytdim-da. O'zingiz aytib bering endi. 33 ming pul bor ekanda.